Vatani yo'lida baland uchdim bugun, Xudoyim musofir safiga bizni qo'shdi bugun. Ko'tarilgan harorat, halovatim qochdi bugun. O'zbekiston nomerim yo'l yo'lakay ochdi bugun. Ko'rsatadi kalendarim kuz, уже birinchi qor, qor ostida kuz. Ko'z oldimda axir birinchi bor, son sanoqsiz bekatlar vahima soladi metro. Местный larni ko'ziga ko'rindim go'yo olis retro. Hamma musofir go'yo qonida o'zgarib retsept. Ko'rdim hamma do'st qoidasi, shaxsiy mentalitet. Hattoki mana chaqirgan yaqinda ochiq nomer, qanchalik qaytarib termagin. Абонент умер. Salom, Moskva, endi san bilaman uzoq vaqt. Qanaqa qadam qo'ymasam ham, har qadamda tuzoq narx. Faqat bitta yo'l ko'rindi, прицел Казанский, lekin yetib bormadim, qabul qil Таганский. Erta tongda WhatsApp to'la ochilmagan ishlarim. Kecha hech kim yo'q edi, a bugun ko'p tanishlarim. Endi hamma joyda mana WhatsApp, Imo, Telegram. Agar ishlaring yurishsa, eslarkan o'lganlarim. Shu kungacha tanamga hech dam bermasdim, raqib bu konkurentlarimga sirri tan bermasdim. Bilmadim, kimlar menga qarshi fitna hozirladi. No, har bir kecha bir konkurent asta sekin bosiladi. O'ylab bos qadam, o'ylab tur har dam xotirjam. Bo'lishga vaziyat yo'q, hammada xavotirjam. Ertangi kun g'animat, bu oylar reanimator. Uyga qaytishga erta, esdan chiqmasin nimadir. Pul topamiz, karyera deb qaylargadir chopamiz. Bu ochgan eshigimizni aniq bir kunda yopamiz. Hamma o'zi o'ziga, tashqi fikr chamamda. Shaxsiy hayot o'z yo'liga, no komanda bu komanda. Esladim do'stlarim, so'zlarim rostladim. Mentalitetim sotmadim, o'zimga mosladim. Sog'inchimni bosmadi, o'lkalar taqqosladim. Uyga qo'ng'iroq qilaman, so'zlarimni rostladim. Esladim do'stlarim, so'zlarim rostladim. Mentalitetim sotmadim, o'zimga mosladim. Sog'inchimni bosmadi, o'lkalar taqqosladim. Uyga qo'ng'iroq qilaman, so'zlarimni rostladim. Qo'limda миграционка, vaqtinchalik tranzit. Ajratib olish qiyin, kim haloli, kim bandit. Takrorlashim shart emas, begona o'lka qiynar. Bugun aytsam yarashadi. Mama ama kriminal. Ko'ngil yozib, o'tirolmaymiz salqinlashib. Yomoni hamma uyda eshikni taqillashi. Qo'rquvdami yo xavotir, barmoqlarim terlashi. Doim yuzma yuz turardik taqdir bilan bellashib. O'ylardim do'st kerak o'sha sodiq tutitamdek. Payti kelib tutitam, tutdi o'zini titandek. Begona zaminda go'yo begona planetamdek. To'satdan qo'limga berilgan begona xaritamdek. Bo'ldi bari ham tek qolsin joyida. Hattoki oyni rangini ko'rolmadim oyida. Kim o'ziga dalda beradi, hammasi joyida. Hattoki suvi boshqacha vatanim har bir soyida. Bir kun kelib qaytaman, to'g'ri solib ru repiga. Nega ular kulishadi o'z repini bu repiga? Manga aytishgan edi, minusni gapirma bas. Nega hozirgacha minus to'g'rilari tugamas? Sizlarda ularni ketidan qaytarish bo'ldi moda. Да у нас иной колорит, зачем вам чужая нота? Sevgi haqidagi rep tushun arzimas bu moda. O'zbek rep san'atida o'g'ri bilan to'ldi rota. Yana qaytaman ortga, kupletlarim soni ortgan, chiqarganim filtr rosti chiqmagani sirli yotgan. Sakraganlar ahvolini ko'rdik qanaqa gap sotgan. Дух imiz olomada endi o'zini ortga otgan. Fillar qabristoni haqida berdim e'lon. Qay holatda kelganimni ko'rganda o'sha benom. Hammaga bergan e'lonim afsuski sir bo'lsa manda. Shaxsiy hayot o'z yo'liga, no komanda bu komanda. Esladim do'stlarim, so'zlarim rostladim. Mentalitetim sotmadim, o'zimga mosladim. Sog'inchimni bosmadi, o'lkalar taqqosladim. Uyga qo'ng'iroq qilaman, so'zlarimni rostladim. Esladim do'stlarim, so'zlarim rostladim. Mentalitetim sotmadim, o'zimga mosladim. Sog'inchimni bosmadi, o'lkalar taqqosladim. Uyga qo'ng'iroq qilaman, so'zlarimni rostladim. Esladim do'stlarim, so'zlarim rostladim. Mentalitetim sotmadim, o'zimga mosladim. Sog'inchimni bosmadi, o'lkalar taqqosladim. Uyga qo'ng'iroq qilaman, so'zlarimni rostladim. Esladim do'stlarim, so'zlarim rostladim. Mentalitetim sotmadim, o'zimga mosladim. Sog'inchimni bosmadi, o'lkalar taqqosladim. Uyga qo'ng'iroq qilaman, so'zlarimni rostladim.